Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni siyratlarini o'rgangan musulmon bo'lmagan mustashriqlardan ba'zilari Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni ulug'liklariga tan berganlar. Misol uchun ingliz adibi Bernard Shaw Muhammad payg'ambarlarning eng ulug'idir. Agar u bugungi dunyoning hukmdori bo'lganida edi, insoniyatning barcha muammolarini tugunini tadbir va zakovati ila birin-ketin yechib berardi, deb aytgan. Mana shu mavzuda so'z yuritishli uchun hozir Ozod Munavvar akamizga so'zni beramiz. U kishi g'ayri musulmonlarni Rasululloh sollallohu alayhi va sallam haqlarida aytganlari haqida ma'ruz o'qib beradilar. Marhamat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, assalatu vassalamu ala Rasulillah. Alloh taolo o'zining so'nggi payg'ambarini biz sizni olamlarga rahmat o'laroq yubordik deb madh qilgan. Ushbu madh Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga ikki dunyoga ham kifoya qiladi. Shuningdek Alloh va farishtalar uzotga salovat aytadi deb yana madh bo'lgan. Ushbu madh ikki olamga, butun dunyoga yetarlik madhdir. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bu dunyoga olamlarga rahmat bo'lib kelganlarini nafaqat musulmonlar, balki musulmon bo'lmagan, ammo insofli, xolis insonlar, dunyo tan olgan buyuk mutafakkirlar ham e'tirof qilgan. Quyida ana shu e'tiroflardan ba'zilarini imom domlalarimiz to'plagan majmuadan bir singilini taqdim qilamiz. Muhammad insonlar uchun oliy namunadir. Men tarixdan insonlar uchun oliy namuna bo'ladigan kishini izlab Arab payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamni topdim. Biz Yevropa ahli bor ilmimiz bilan ham Muhammad alayhissalom yetgan narsaga hanuz yetganimiz yo'q. Hali beri biror kishi u zotdan o'ta olmaydi ham. Muhammad insoniyat uchun oliy namunadir. Bu gapni mashhur nemis shoiri, davlat arbobi va donishmandi, mashhur Faust tragediyasining muallifi Yogan Wolfgang Goethe aytgan. Dunyo Muhammaddek zotga naqadar muhtoj. Bu dunyo Muhammaddek fikr yuritadigan kishiga naqadar muhtoj. Bu payg'ambar o'z dinini hurmatlash, ulug'lashni o'rniga qo'ydi. Bu din barcha madaniyat va tamaddunlarni qamrab olgan. Shuning uchun eng kuchli abadiy dindir. Men o'z xalqim farzandlaridan ko'plarining bu dinga iymon keltirganini ko'rdim. Bu din tezda butun olamda keng o'rin egallaydi. Dinimiz vakillari o'rta asrlardagi jaholat va taassub sababli Muhammad sallallohu alayhi va sallamning dinini qoraladilar. Ular Muhammadni masihiy dinning dushmani deb bildilar. Lekin men bu insonning hayot yo'lini o'rganib, misli ko'rilmagan ajoyibotlarni topdim va u zotning masihiylikka dushman emasligini bildim. Aksincha, u zotni butun bashariyatning xaloskori deb nomlash vojibligini anglab yetdim. Mening fikrimcha, agar bugungi kunda dunyoni u zot boshqarganlarida barcha muammolarimizni bashariyat orzu qilgan tinch yo'l bilan bir piyola qahva ustida hal qilib qo'ygan bo'lar edilar. Bu gapni mashhur yozuvchi, romanist, dramaturg, adabiyot sohasida Nobel mukofoti laureati, London iqtisod va siyosatshunoslik fanlari maktabi asoschilaridan biri Bernard Shaw aytgan. Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallamning oddiy va kamdarin insonligi. Rasul sallallohu alayhi va sallam ulug'lik cho'qqisiga ko'tarilganlarida ham oddiylik va kamtarlikni saqlab qoldi. U zot kirib kelganida o'zi uchun boshqalarning o'rnidan turishini xohlamas, uni maqtashda mubolag'a qilishlarini istamas edi. Bu gapni amerikalik mashhur yozuvchi, Amerika adabiyotining otasi deb ataladigan Washington Irving aytgan. Insoniyatga sochilgan xayriyat urug'i. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning o'g'illari Ibrohim Moriya al-Qibtiyadan tug'ilib, go'dakligida vafot qilgan. U zot bunga mahzun bo'ldilar, uni o'z qo'llari bilan ko'mib yig'ladilar.
Bolaning o'limi quyosh tutilishiga to'g'ri kelib qolgan edi. Shunda ba'zilar quyosh Ibrohimning o'limi uchun tutildi deyishdi. Lekin Muhammad sallallohu alayhi va sallam bu voqea buning uchun bo'lmaganini aytdilar. Quyosh va oy Allohning oyat alomatlaridandir. Ular kimningdir o'limi sababidan tutilmaydi dedilar. Bunday so'zni yolg'onchi kimsa aytmaydi. U zotning risolati vidolashuv hajidan so'ng butun olamga nur sochdi. Bu zot o'zaro urushlardan to'xtamagan xalqlarni bir ummat qila olgan chinakam payg'ambardir. Bu gapni fransuz shaxsshunosi, jurnalist, Jazoir bosh departamenti arxivariusi Emil Dermingem aytgan. Muhammad sallallohu alayhi va sallam insoniyat jamiyatiga eng oliy namunalar taqdim qildilar. Islom payg'ambari bir kun kelib, ayol kishining erkaklar bilan teng huquqli bo'lishini bildi. Shuning uchun ularning ham dindor bo'lishini, or-nomusini yomon ko'zlardan saqlashini ixtiyor qildi. Bunday ajoyib iqtidorli zot jamiyatga buyuk va oliy namuna taqdim etdi. Inson o'z tarixining yo'nalishini haq yo'lga o'zgartirgan bu zotdan bir umr qarzdordir. Bu gapni nemis dinshunosi, xristian dinining tanqidchisi, g'arb uzra Allohning quyoshi nomli kitobi ko'p tillarga tarjima qilingan, xizmatlari uchun Qohiradagi islom ishlari bo'yicha oliy majlis tomonidan Misr ordeni bilan taqdirlangan Zigrid Hanke xonim aytgan. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning haq ekaniga dalillar. Muhammadning haq ekaniga eng yuqori dalil shuki, uning payg'ambarligini avvalo oilasi va yaqinlari tasdiqlagan. Chunki ular Muhammadning barcha sirlaridan xabardor edilar. Agar ular Muhammadning rost va haqligida shubha qilganlarida uni tasdiq qilmagan, unga iymon keltirmagan bo'lardilar. Muhammad vafotidan sal oldin ilk va so'nggi bor haj qilib, ummatga muhim va ajoyib nasihatlar qildi. Urushlarga, qon to'kishlarga barham berdi. Har bir insonning hurligi va tengligini e'lon qildi. Bu so'zlari bilan adolatning buyuk andozasiga asos soldi. Bu gapni taniqli ingliz shoiri, ruhoniy George Herbert aytgan. Yo'lchi yulduz. Ushbu asrning eng sharmandali holatlaridan biri shuki, odamlar islom dini yolg'ondir, Muhammad esa yolg'onchi va qallobdir deydigan har xil safsata bozlarga quloq solib yurishibdi. Biz bunday keng tarqalgan bo'lmag'ur va sharmandali gap-so'zlarga qarshi kurashmoqimiz kerak. Bunday telbalarning bironta so'ziga ishonmaslik kerak. Ularning aytgan gaplari iymonsizlik, dinsizlik va dahriylik davrida yetishtirilgan mahsulotdir. Ularning barcha da'volari qalblarining qoraligi, axloqlarining tubanlashuviga bevosita dalildir. Bu tirik tanadagi o'lik qalb alomatidir. Vaholanki, bu payg'ambar keltirgan risolat millionlab kishilar uchun yo'lchi yulduz, nurli mash'ala bo'lgan. Bu gapni mashhur ingliz faylasufi Thomas Carlyle aytgan. Najot yo'liga boshlovchi. Bir so'z bilan aytganda, Muhammad haqiqiy payg'ambardir. Muhammadning najot yo'liga boshlovchi murshid ekanligini inkor qilishga imkonimiz yo'q. Bu gapni Shvetsariyalik dinshunos adib, katolik ruhoniy, inson huquqlari va tinchligi uchun nomli xalqaro mukofot sovrindori, hozirgi kunda Vatikan ibodatxonasi ishlarida teolog maslahatchi sifatida faoliyat yuritib kelayotgan Hans Küng aytgan. Saxovatli zot. Muhammad arab jasirasining sayyidi bo'lsa ham martaba haqida o'ylamas edi. Uni egallash uchun harakat ham qilmas edi. U o'zining payg'ambar ekaniga kifoyalandi. U musulmonlarning xodimi edi. Uyini o'zi tozalar edi, oyoq kiyimini o'z qo'li bilan to'g'rilar edi. Oliy janob saxovatli zot edi. Birorta kambag'al yoki muhtoj odam undan biror narsa so'rab kelsa, qaytarib yubormas, balki o'zida bor narsa bilan unga muruvvat ko'rsatar edi. Ko'pincha ana shu o'zidagi bor narsa ham hatto o'ziga ham yetar yetmas darajada oz bo'lar edi. Bu gapni keyinchalik islomni qabul qilgan mashhur ingliz aristokrat ayoli Makka haj safari nomli kitob muallifi Evelyn Cobbold xonim aytgan. Bu xonim
muslima bo'lganlaridan keyin ismlarini Zaynab deb o'zgartirgan ekanlar. Shotlandiyaning Westeros shahriga ko'milgan ekanlar. Qabri ustiga Qur'oni Karimning Nur surasini yozilishini vasiyat qilgan ekanlar. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning shariati butun olamga tatiydi. Qonga belangan xor ummatni shaytoniy odatlar changalidan qutqarib olib chiqqanining o'zi Muhammad alayhissalomga iftixor uchun kifoyadir. U o'z ummatiga taraqqiyot va peshqadamlik yo'lini ochib berdi. Muhammadning shariati aql va hikmat bilan hamohang bo'lgani uchun butun olamni egallayajak. Bu gapni mashhur rus adibi, rus adabiyotining otasi, jahonning buyuk yozuvchilaridan biri, ma'rifatparvar, publitsist, mutafakkir Lev Nikolayevich Tolstoy aytgan. Bu kabi e'tiroflarni juda ko'p davom ettirish mumkin. Bu e'tiroflar yuqorida aytganimizdek, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu e'tiroflarga muhtoj emaslar, ammo bu e'tiroflar ushbu insonlarga sharafdir. Alloh taolo ushbu mavlid oyini barchamizga muborak qilsin. Allohumma solli va sallim va barik alayhi. Assalomu alaykum.